Shunaqa ayollar bor, eridan ko'ngli sovib ketgan. Boshida erini juda ham qattiq sevganda, o'sha yillar davomida berilgan zarbalar, qilingan xiyonatlar, qilingan muomalalar tufayli o'sha ayol kishining ko'ngli sovib ketgan. Bu narsa uchun 1 yil, 2 yil u kamlik qiladi-da, kamida 8-9 yillik narsa bo'lish kerak edi. Bu narsa uchun, bu darajada ko'ngil sovish uchun. Erkaklar juda qattiq o'ziga ishongan holda aytadi-ku, "Qatga ham ketasan, kim uylanadi senga, voy bilat, bolalaring bilan kimga keraksan san", deydi-ku. Mana shu narsaga rioya qilgan holda xotinning ko'p dilini ortadi. Lekin o'sha ayol kishining ko'ngli qolganidan keyin, endi qo'pol bo'lsa ham aytaman, eri bilan даже bitta to'shakda yotgisi kelmay qoladi.